Rahmat, Umid aka. Kasb-koringizga, umringizga, davlatingizga, rizq-ro'zingizga, to'ylaringizga yaratganning o'zi barakasini bersin. Elimizda doim yaxshi kun bo'lsin. Xalqimizda to'y ustiga to'y bo'lsin. Shu to'ylarda barchalar o'ynab kulsin. O'zbegimning to'ylariga na yetsin. To'ylardagi yor-yorga na yetsin. Ota-ona o'stiradi bo'yini. Havas qilib kutar nikoh to'yini. Yaratgan ham yetkazar murodini. O'zbegimning to'ylariga na yetsin. To'ylardagi yor-yorga na yetsin. Bir tomonda karnay surnay sadosi, bir tomonda san'atkorning navosi. Yarashadi qo'shiqning dilrabosi. O'zbegimning to'ylariga na yetsin. To'ylardagi yor-yorga na yetsin. Yana bir bor assalomu alaykum baxtli oqshomning baxtiyor ishtirokchilari. Aziz ota-onalar, aka-ukalar, opa-singillar. Bugun bu yerga yig'ilishimizning sababi hammamizga ma'lum. Siz bizga dasturxon yozib, farzandlarning sevgisini, muhabbatini tantana qilayotgan ikki tomon qudolar. Husayn aka va Dilshod opa Murodovlar, Iskandar aka va Inobat opa Rahimovlar xonadonlari o'rtasida chiroyli tantananing, milliy an'ananing guvohi bo'lib turibmiz. Ya'ni ikki oilaning ikki farzandi. Siz bizga ta'zimda, ehtiromda turgan ikki yosh, qalbi quyosh. Bugundan e'tiboran bir-birlariga yaqin sirdosh, xonadosh bo'layotgan yoshlarimiz, Elyorjon hamda O'g'iloyxonlarning baxt va nikoh to'ylari vissol oqshomi sabab to'plandik. Shu fursatdan foydalanib, bu ikkala yoshga uzoq umr, baxt saodat, sihat salomatlik va porloq kelajak tilaymiz. Azizlar, bilamizki mana shu ikki yosh bir-biriga ko'ngil qo'yib, sevib, sevilib, mehr muhabbatga tayanib, sevgi sadoqatga suyanib, hayot yo'llarini birlashtirayapti. Mana shu yoshlarning birlashayotgan hayot yo'llariga ezgulik urug'lari sochilgan bo'lsin. Har qadamda baxtga, omadga, quvonchga, shodlikka duch kelib yashash baxti mana shu yoshlarga nasib qilsin. Aziz kelin-kuyov, Elyorjon, O'g'iloyxon, mana bugun siz mustaqil hayotga qadam qo'yyapsiz. Ya'ni turmush qurayapsiz. Siz shunday turmush quringki, atrofdagi o'zini eng baxtliman deb hisoblab yurgan insonlar ham sizning hayotingizga havas ko'zlari bilan boqsinlar. Siz shunday turmush quringki, sizdan keyin turmush quradigan yoshlar sizni hayotingizni o'zlariga andoza qilib olsinlar. Siz baxtli bo'lishga haqlisiz. Siz baxtli bo'lishga loyiqsiz. Siz baxtli bo'lishga majbursiz. Sizni baxtli bo'lishingizni eng avvalo ota hamda onangiz, qarindosh urug' elxish, qolaversa butun to'yda mehmon bo'lib turgan insonlar xohlayaptilar. Siz baxtli bo'lishingiz shart. Azizlar, ikki tomon qudolar haqida to'xtaladigan bo'lsak, mana shu Murodovlar ham, Rahimovlar ham bir emas, bir necha bor el oldiga dasturxon yozib, elning hurmatiga sazovor bo'lib kelayotgan, eng ko'zga ko'ringan, eng namunali sulola vakillari hisoblanadi. Albatta mana shu ikki baxtli oila o'rtasida qurilayotgan yangi oila, Elyorjon hamda O'g'iloyxon ham ota-bobolari singari elning hurmatiga sazovor bo'ladigan serfarzand, serdavlat oilalardan biri bo'lsin deb niyat qilamiz. Bugun azizlar, mana shu yoshlarga qancha tilak, qancha niyat bo'lsa shuncha kam. Bugun mana shu yoshlarning hamda ularning ota-onalarining boshlaridan tilaklar yomg'iri yog'iladigan kun. Mana shu aytiladigan, aytilayotgan tilaklarning ijobatini yaratganning o'zi bersin. Azizlar, bugun to'yda xizmat qilamiz deb bugungi to'yni yanada esda qolarli bo'lishi uchun qayta tomosha qilishga imkoniyat yaratayotgan, Olot tumanida tanho hisoblangan, o'zining aniqligi, tiniqligi bilan elning oldida bo'lib, yuzi yorug' bo'lib kelayotgan Artur video studiyasi siz bizning xizmatimizda bo'ladi. Albatta mana shu xizmatdan foydalanib, bugungi to'yni takror tomosha qilishga imkoniyat tug'iladi. Bugun azizlar,
İki tomon qudalar kelishgan holda to'yxona tanlashda hech ham adashmaganlar. Tumanimizning eng ko'zga ko'ringan, eng yorug', shinam va keng hisoblangan O'zbegim to'yxonasida o'zbekona to'y. Albatta azlar o'zi ko'rkam bo'lsa-da bu to'yxonani yanada ko'rkiga ko'r qo'shayotgan kelin bilan kiyov hisoblanadi. Mana shu davrga fayz bag'ishlovchi tabiiyki san'atkorlardir. Bugun to'yda xizmat qilishga shaylanayotgan Qorako'l san'at osmonining porloq yulduzi o'zining shirali ovozi-yu yoqimli sozi bilan insonlar ko'ngildan joy olishga ulgurgan san'atkor. Nafaqat Qorako'lda, nafaqat qo'shni tumanlarda, butun viloyatimiz bo'ylab o'z muxlislarini to'plashga erishgan xonanda, mehr, muhabbat va sadoqat kuychisi Ahrorjon Tursunovni qo'shiqlaridan bahraman bo'lamiz. Navbatni san'atkorlarga berar ekanmiz. Bir juft qo'shiqdan keyin kelin kuyovlarga o'tirishga ruxsat. Mehmonlarga yoqimli ishtaha, san'atkorlarga esa yaratgandan kuchi quvvat so'rab bugungi to'y davrasini boshlab yuboramiz. Tongla kirib kelar issiq bir navo, sokin go'shalarning eshiklaridan quyosh bir silkinib yorishar dunyo, mohir san'atkorning qo'shiqlaridan.